Hi guys, bolalar. Hi guys. Bugun sizlar bilan yana Klubnika. Bugun Okey. anaqa qilamiz. Hardcore o'ynaymiz. Man zombilar apokalyum. Zombi apocalypse. Apocalypse. Böyle. Qaysig'ay. Bo'ldi. Bu yerdan chiqib keldi. Yeah. Assalomu alaykum, brother. Rasm qilib qo'ymabsiz aka. Mana uduy mana. E, qishloq qandaysan? Yaxshimi? Zo'rmi? Ey, nima gap? Shunaqa. Do'st, gapir. Mana qaranglar endi. Voy, bu qanday, anavi nima, qishloq desanglar, bu AK 47-da. Ey, Klubnika. Ey, Klubnika. Bizga kel, bizga yordam kerak. Assalomu alaykum. Bizga yordam kerak. Nima qilmoqchisan? Bizga zombi apocalypse shunaqa o'xshagan narsa hujum qiladi bugun. Men qildim. Kechqurun. Bizga yordam Qanday? Assalomu alaykum, Michael Jackson. Bo'ldi, yordam beramiz. Senga rahmat kattakon. Okey, bizga rahmat aytyapti. O, Kompot uyi. Biz o'raymiz bo'lmasa hamma joyda. Oyoq kiyim bilan. Shu narsalarni topdim. Hozir bir sakrayman. Bir tiyinga Bir sakrayman. Ko'p bala xullas, nima 64 staklardan mana shunaqa qora daraxt yoki oq daraxt bo'ladi. 1 Yig'amiz. 2 Chunki qushlar Ya. Voy. Ochmabman-ku. Nima? Pauzam ochmabman. Hozir bolalar man shuncha anaqa qildim, cheat qilmadi, faqat kreativ qilmadi. Cheat qildi faqat. Shuning uchun anavi mana shundan foydalanib qildik. Man Vitperxonga 4 stak berdim jugichaga. Xo'p, bo'lmasa boshladik. Bir sakragunimcha Pauza. Pauza qilamiz. Biz mana shu yerda urib tashlashimiz kerak. Vitperxon 313 394 kishi. Mana shu Vitperxon. Salomlash. Ha, jugichaga 4 stak berdim. Nima uchun yaratilgan? YouTube video chiqarish uchun yaratilgan. Ketdi. Aka nimasini yuryapsiz? Bo'pti, quramiz hozir. Qishloqni o'rab tashlashimiz kerak. Bolalar hardcore boshlandi, qizlar, qaranglar. Mana zombilar, biz himoya qilamiz deb kelishuvdik, lekin mayli endi. Nima ham deyardik. Uyda hamma joy yopiqmi? Yo, tomi yopiq faqat. Yo, tom emas, devorlar yopiq. Bo'ldi-ki. Keyin qo'y jun Bitta qo'y anavi qilsang bo'ladi. Boshqa qo'y qolmabdi. Bitta qo'y qilsang, uni spam ko'paytirib olamiz. Ikkita qildim. Keyin Ke uyga ke. Ikkita kerak-ku, yaramsiz. Fanta, Pepsi, Cola men narsalarim. Tezroq bo'l, anavi ochaylik. Creeper! Men portlatdim boya. Bo'ling, shunchani qiladim. Uf, keyin uni ochaylik tezroq. Endi shu yerda loy bilan yopish shartmi? Keyin uyda ham sandiq bor. Uyda ham sandiq bor. Ha. Ketdik unda. Uyda oldini tekislab chiqay. Keyin ko'paytiraylik tez-tez. Hozir biz uxlashga yotdik. Uchta yasang, bitta sig'ma, bitta ana. Uchinchisini qo'ying. Mana o'tirib turaman. Men tomini yopib turaman. Bellarim. Voy, va nihoyat 1 soat, 2 soat. Uzr faqat men Bu videoga videoga sig'dirolmasdim. Lekin Brat, baqqa qarang. Bu videoga 2 soat vaqt ketdi. Mana shu imperiyani. Lekin sizlar uchun 4 minut bo'ladi. Qaranglar, mana eshikchani o'zi 1000 marta qurdi. Uyingizni ko'rsatinglar deganga ko'rsatamiz hozir. Mana auto eshik ochgich qo'yganmiz, tugmali. Mana bosasiz Mana eshik ularni ochiladi. chet yo'li bilan Mana, ko'paytirishni keyingi avto videoda eshik ko'rsataman. ochiladi. Avto. Qarang, Zamon orqaga qolib ketgan avto. Endi Mana. ukam Mirzo kovlagan konga tushamiz. Nima bor ekan? Dard, 20 nechtadir. To'sibga tegmasdan bolta bilan chopsangiz bo'ladi. Mana yoqda kon, mana yoqda. Bu yerda bittagina tosh bor, e. Mana yoqqa toshlar chopsa bo'lar ekan, chopsa bo'lar ekan. Man endi qishloqlarni oldiga boraman. Nimani kutuvdinglar? Qishloqlar bizga rahmatini aytarmikan? Ko'ramiz hozir. Okey, bolalar, man ham hozir kelaman. Kutib turing biroz. Salom, qishloqi. Rahmatmi? Ha, rahmat biz sizlarga kattakon rahmat. Sizlarga kattakon rahmat. Imperiya qurganinglar uchun, bizga yordaminglar teggani uchun sizlarga kattakon rahmat deb qolamiz. Sizga man подписка bo'lganman, manga Sanmi? sovg'a bermaysizmi? Ha, man. Man senga go'sht. Faqat anavi Yaxshi, nasib yaxshi. Yeyib anavi ozib ketyapsan, ko'ryapsanmi, mana shunaqa narsalar deb ozib ketyapsan. Non ye, go'sht ye, ma go'sht. Xo'p. Ey, Yo'q. menga qarang, man Winterxanga подписка bo'lganman. Winterxa, menga sovg'a ber. Hozir beraman man. Hozir nima beray? Sizlarga Menga qilich ber, qilich. Men qilich zo'r ishlataman lekin. Berdim. Xo'p. Endi biz kreativ qilib mana shu yerlarni ko'rsatamiz. 1, 2, 3. Okey. Xo'p, ko'rsatamiz. Ketdi bo'lmasa. Izimdan yuring, iltimos. Mana to'liq o'tmagan demanglar, mana uyimiz, qaranglar kattaligini. Shuni men qurdim. Uyni men Mana jo'kchilarni uyini tashqari chiqaryaptik. Bitta jugina uyi bor. Mana. Faqat yarim uy yo'q-da. Ana shuni ustidan kuluvdik. Bitta jo'kichi ichiga bor ekan bilimda. Mana ko'ryapsizlarmi, qanday imperiya Buncha baland qurdik. sizi. Qaranglar. Mana Arkada jo'gichalar emas, bular boyvachchalar uyi. Mana jo'gicha faqat. Mana uyda yarmi chiqib qolgan tashqariga. Biz hardcore qildik. Hozir bir kunni yana La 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 la. hardcore qilamiz bir kunni yana. Faqat bunga hardcorega urushamiz hamma bilan. Okey, bo'lmasa survival qilamiz albatta va o'zimizga yangilangan olmos kiyimni olib Gotxing, boramiz. gotxing, gotxing. Ko'tingga tiqing. Keyin PvP zona quramiz hozir. A? Keyin golemlar yasaylik. Golemlar yasaymiz. Xo'p. Mana shuncha golem qo'yib tayyorladik, golem, shu. Endi biz shuncha zombi qo'yib tayyorlaymiz. Yutinglar. PvP qilaylik. Hozir qilamiz. Kimga kimga do'stim? Ey, mana qochib ketyapti, kelinglar. Qaranglar, vay. O'z haqida ma'lumot ham yozib qoldirasiz. PvPni ikkinchi qismda qilamiz. Брат. Ha, qaranglar, voy. Qilaylik tezroq boring, obunachilar uchun. Mayli, boramiz. Voy, buni qaranglar, nima qilgan. Ikki blokli qilgan. Mana qaranglar, qancha qanday ko'p qilganman. Bu Diamond jamoasi, men Iron jamoasi bo'lmoqchiman. Mana Irondan qurganman. Ikkinchi qismi chiqishini xohlasanglar, 20 ta like bilan O'chirasizmi hozir? 20 ta like bilan 20 ta obunachi kelsin. 20 ta obunachidan keyin, yo'q, 20 ta emas, 30 ta mayli obunachi kelsin. 30 ta obuna, 30 ta, 20 ta like va keyingi qismi chiqadi. Ikkinchi qismi chiqadi. Bu videoning nomi nima? O'ylab topaylik. Bu videoning nomi Imperiya ekan. Ukam aytdi. Xo'p, hozir yozib olaman. Xullas, men yozmadim. Faqat boshqacha bo'lib ketyapti-da. Xo'p, men olmosdan keyin qilaman. Bu ham olmosdan qilyapti o'zicha. Ketdi unda. Qaranglar, menga yarashadi shunday kiyimlar. Mana biz kiyinib oldik. Kecham bo'lib qoldi уже. Narsa qilmaydi. Keyin urushamizmi? Survival. Mayli, survival qilamiz. Men jonim to'la lekin. Bir o'ldiring, брат, iltimos. Mana shu yerda bir o'ldiring. Hozir chiqaman baribir. Yotoqda paydo bo'laman. Qoching endi. Bitta uring. Qoching. Qoching, qoching. Qishloqlar uyimizga kirib olibdi-yu. Mayli, ularga bepul endi. Yo, shahrimizga ham kirib olibdi. Urma, lekin golem qilib ketadi. Yo'qman, yo'q, qishloqdan chiqishni bilmayapman. Брат, endi uzr deysiz. Imperiyani buzib chiqyapman. Ay, pauza qilamiz. Vitperxonda problema chiqdi. Shuning uchun biz ikkinchi qismda qilishga Hozir kelyapman. qilishga qaror qildik. Mana bu, qaranglar. Yo'q bo'lib qolgan, har baloyim battarlarim yo'q bo'lgan. Menda ham yo'q kiyimlari. Xo'sh, endi ikkinchi qismni kutasizlar. Men aytganimda 20 ta like, 30 ta obuna. Isming nima, Qo'rabakir? Bo'ldi. Bo'pti.